Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin, dadajonisi. Muborak bo'lsin, ha, sizga-da. Ha, ha. Kaltini olmaysizmi? Kalt, kalt. Ha, ha. Dada. Aynan, aynan jonim. Salom. Zo'r bo'ldi, ha? Ha, juda zo'r bo'ldi. Manolari endi mayli bilaman, egasi bor ketdi. Hali mashina qayerga ketdi? Shunga kontent olish kerak bo'lgan ekan. Shunga o'g'lingizga iltimos qilgan ekan, yo'q deya olmabdi. Как раз men dadam tug'ilgan kuni, ana shunga zo'r video bo'ladi degan ekan. Ana shuni kelib videoga olib, qo'yib olib ketishdi dadasi. Kontent? Ha, kontent olishdi. Otani ham kontent qilamiz. Men Aytdim bu bular bu pisik kirib ketdi uyga deb. E, kontentingni unga ko'ra uxlasam bo'lmasdi. Voy dadasi, chiqasiz. Videoga olishdi-ku, o'sha yerdan chiqasiz dadasi.